Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun 2 noyabr Murodbaxsh chorshanba kun. Hammaga bugungi kuningiz xayrli bo'lsin. Bugun biz sizlarga Farg'ona viloyati Qo'qon shahridagi Qo'qon chorva bozoridan buqalarimizni narxnavolarini yortib beramiz. Semiz buqalar hamda boqma buqalar narxlarini yortamiz. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Buqa shqozlariga ham sekin hadilisa qilib qo'yaverasiz. Bo'lmasa sekin boshlaymiz. Dollar kursimiz 11129.95 ten, rubl 181.49 ten, Qozog'iston tengasi 23.92 ten, Qirg'iziston so'mi 133.65 ten. Mol go'shi 80.000, qo'y go'shi 90.000 bo'ladi. Mana shu rossiyskiy olaparodalardan tanishtiramiz. Kurashchilari chiqmagan ekan-a buni hali. Bormi? Bo'ldi, 2 yashar bo'libdi kurashchilarni yoribdi. Qo'yi ham bitimlari holatlari zo'r. 1.40 atroflarida chiqib qolar. Nech pul narxi? 16. Savdosi bo'ldimi yo'qmi? 14 million savdosi bo'libdi. 16 million mana narx aytilyapti. Arqa taraflardan ham ko'rsatib qo'ying mana. Ancha katta buqa ekan. Mana shu Farhod akamizni ham ko'rsatib qo'ying. Aka nech pul buqa? 15 million. 15 million kami bor-a? Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldimi? 13.5 savdosi bo'ldi. Bo'yi ham 35-40 atroflarida. Tirik versiga 450 chiqib qolam. Yaqin, ha? 430-20 atroflarida chiqib qoladigan buqamiz. Buni qarang. Buqani ham uzunidan ekan-da. Nech pul ekan? 15 million kami var mana. Turist yoni berida keladigan buqalarimiz. Savdo qancha bo'ldi? 13 million 200. Bugun buqalar juda ko'p kelgan. Yo'lma-yo'l hammasini narxnavolarni so'rab ketaveramiz. Bugun haqiqatan ham bozorda savdo zo'r bo'lyapti. Ham odam ham ko'p, mol ham ko'p. Qancha bo'ldi? 14 million bo'ldi. Savdosi qancha bo'ldi? 12 million bo'ldi. 14 million narx so'ralyapti, 12 million mana savdosi bo'lyapti. Bo'yi ham 1.30 atroflarida. Tirik vestlariga 350-80 o'rtasiga keladigan buqalar. Nech pul? 13 million. 13 million kami. Savdo bo'ldimi? Qancha? 11.5. 11 million 500. Rossiyskimi? Rossiyski. Oldi ketib bir xil, ona qarang. Koroka yo'q, pachka. Bo'yi ham 1.40 bemalol chiqadi. Kurashchi bormi? Yo'q. Kurashchi yo'q. Nech pul ekan bular? 30 million kam bor. Oh. Mana 15 milliondan narx aytilyapti. Obshi 30 million. Savdosi qancha bo'ldi? 26. 26 million. Nomer qo'yib qo'yamizmi shozlarga? Ayting. 91 lik kodi bilan 145 87 72. Mana. Holatini ko'ring. Ancha sifatlari a'lo daraja. Rasa o'zadigan, birdaniga semiradigan buqalarimizdan ekan. Hozirgi holatda tirik vestlari 380 yuqoriroq kelib qoladigan buqalarimiz. Gladiatorlar bular, ha? Ha, nech bular ekan bular? Mavlonjonnikimi? Mavlonjonni ukamizga savdosini shu yerda qizdiryapti. Ha, ko'rib turgan 3 ta buqamiz 12 milliondan narx so'ralyapti. Bo'ylari 1.25, mana o'zi 1.28 atroflarida chiqib qoladi. 12 milliondan narx so'ralyapti. Jazman savdosi 10 milliondan bo'ladi. Tirik vestlariga taxminan 220 yuqoriroq, pastroq atroflarda keladigan bolarimiz. Bugun yo rahmat o'pa. Nihoyatda bu qolar ko'p. Mana. Ha shu odamga beraman. Shvet qancha bo'libdi shvet? Yo sodir aka ko'ring. 14 ya. 14 million 500. Mana savdosi bo'layotgan joydan oma. O'ta. Naq ajoyib bo'lgan ekan.
Geçmel. Bu kadar geçmel böyle yaptı? 10 milyon 200. Bu nasıl şey? Bunusu ne ki? 991. 991. Neç bul? Hiç kim sonra gel yok? Yaşın ağır oldu. 23? Ne organize olmuş ki? Öyle yapmış. Ne sizi? 23. Ha? 23 diye yapmış mı? Bozara Türk sen. İkilası 23. Soğuda kıldı. Soğudası buldu. Bu oldu bana. 23. 11 milyon 500'den. Zor. Ne için arka ettiysin? 25. 25. 5 kere 5 dedi ha? 25. Malades. Numara koyup gitmez mi? Vay. Kete satalımız ha? Oğluncan kaçta sattı? Oğluncan dedi mi? 12 yarım milyon mu? 12 milyon turizm buldu. Kaçın sattı? Parayı mı? Agah bu şeriklerdeki ne? Kaçta sattı diye attı böyle turaya. Valla. Ahmet. Sekin mi Oğluncan da özlediğini soruyorsunuz. Kaçını aldıyız Eke? 12. Gel. Anam ulan çıkavarın şunu. Oğlu dükkanımızda her doyum trendde yok. Trendde yok. Bunu kaçta diyorsun? Oylu aldıyız mı sonra şey yap. Yo oylu çıkmıyor diyor ki. Broker Eke aslında. Oylu çıksa diyorsun. Ha oylu çıksa Eke'mizde bedek koyacağım. Allah olasın. Oylu birinci oylukten pul geçsek ah sırası veriyoruz. Oğlan Bey ne çöl oldu bu? Oğlan Bey? Geçvari. Soğudaki birlik gitti yaptı. Neyle ağızda sekin soru uğrağımız. Hayt gülen. Bu ne çöl oldu yaptı mı katta bu ka? Bu ne etti yarım? Rasiski. Ha? Bu ne 7 milyon 500 bana. Görün. Zavuklanın. Like basın degan bu kolar ekan lekin aroqroq ekan u o'ta baland ekan 45 50 atroflarida bo'ldi mana shu buqamiz mana Olaparoqdan zo'ridan 14 million ukamiz narxi aytib turibdi 12 million jazman savdosi bo'lyap bo'ylari ham 130 atroflarida 400 kilo atrafıda geliyordu bu kolağımız bana. Kolatları zor ayken ekim. Katta bu koş kovuzları ayken bana katta bu kolağımızdan köp ayken sekin. Egelerini topsak tanıştırıp götürüyoruz. Bu masa sekin. Kursat koyuyoruz bana. Semiz bu kolağım köp kırıptı. Bu kimden ayken ayken? Sizden mi ayken? Neç bul ayken? 36 kilo ayken. İkilesin 36, 18 milyon da bana, 36. Ama ötesiyemiz eken ola. Bunlar kimden eken? Ne iş bul yaptı korola? 13 yarım. 13 yarımdan, ikilesin 26 milyon. Yani, Savdası bul yaptıken köylerden. Tregibesler eken bunlar 150 yukarı şu taraflarda geledikten bu kalan. Bu taraziye tartı görgensin abi ama tartı görmegense 500 çıkmalıyım köp mü? Köp rakam çıkmalıyım bunu ise anak köp rakam çıkmalıyım mümkün zor ama yapsayım mı? Numara koyup gitmemiz mi? Şu azdaki kette oldu bu talar kimden ne kim? Sizden mi ki? Kaçı buluyor talga? 14 yarım. 14 yarım. Olasçı? Şunası Mergek. Can Üskan abi. Hakem. Tutmuş mısınız? Öyle yaptım. 14 yarım talgırda savdası buldu. Ola kaçı buldu? Olanın 12 milyon kişi yaptı. 12 milyon.
Yana baksa bo'ladigan variantdan ekanda, ola go'shlaridan. Nomer qo'yib ketamizmi? Ha, sotib olaman. Baqaman deganlarga. Bo'ldi. Ikkala. Bu ikkalasi qancha bo'ldi? Ikkalasi 21 million. 21 million? 300? 21 million 300. Beslarni ham aytvaring, qanchadan chiqib qoladi? Mononiki 360 kilo, buniki 330 kilo kelib qoladi. 360 u 330. Bu sotildimi? Oldingiz. Oldingizmi? O'xo, degandan ekan-ku. 20 million bo'ldi. O'zi mashg'ulot. Mashg'ulot. Qanchaga ko'rdingiz buni? Previous 560 kilo kelib qoladi. 560 mana 20 millionga sotilgan. Qorani? Qorani 18 savdosi bo'lyapti ekan mana zo'r. Mana 12 ham qildi. 13 qildimi tog'a? 13 million qildi. Jivoy vesiga 360-170 kelib qoladi. 13 yarimi? Farhod aka. Tunday qora bo'lgan, qop-qora buqamiz mana. 13 million 200 ming qilishi ham. Akamiz o'zi kunday oppoq. Zo'r. Qancha bo'ldi aka? Bo'ldi. Bugun haqiqatan ham Qo'qonda arzon bo'pti. Bu qoma ana bo'lib ketdi, qotas bo'lib ketdi. So'rayapti. Nechta narx aytasiz? 14. Hali savdo bo'lmadi, ha? 8 million, 6 million. Ha, yo'q. Xayolam qilmang. Oh. Yekalasi bir xil bo'lgan buqalarimiz mana. Shuna qilasiz. Qarang, zo'rini. Ha, yo'q. Akalar qancha bo'ldi? Aka necha million? 14 million. Har ikki ola. Ola. Olani 14 million 500 savdosi. Qolganlarchi? 14 yarim qildi olani, onani 11 yarim million qildi. Bunisi 11 yarim mana. O, toqqa chiqib ketdi degan. 12 million. 300 savdosi bo'pti, berilmadi ona. Lekin bu semizga o'xshayapti. Mana. O'ta erik holati deganlar. Bu ham tirik beslarga 420 kelib qoladigan buqalarim. Xursandchilik. Ha, xuddi shunday. Eh, degan buqalar mashta ekan. Beligaloflardan-a? U qarang, ko'kragini qarang, ko'krang. Titanikni kichkina varianti. Ha? Nech pul ekan bular? 27 so'rashyapti. Ikkalasiga 23 savdosi bo'lyapti. 27. Narx aytyapsizlar-a? Savdosi bo'lyapti. Ikkalasiga mana 27 savdosi bo'libdi. Kurashchining yordami yo'qmi? Bittasi yo'q. Qaysinda bu? Bunisida kurashchi bor ekan, bunisida yo'q ekan. Tortib ko'rgansizmi, qarang? Ha, tortib ko'rgansizmi? Tortilmagan holatda. Mana, lekin arqalari ham yaxshi, zo'r. Nomer qo'yib qo'yamizmi, aka? Ayting. 90lik kodi bilan 307 47 32. Telefon qilaverasizlar mana. Yaxshi buqalar ko'p yopdi. O, tepalarda ham turibdi ekan, hozir ularni ham ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar mana, zotdor buqa ishqibozlariga yaxshilaridan kelibdi mana. Gerenfordmi, Beligalovmi, hammasi ichida aralash ekan mana. Tirigvieslariga qanchadan keladi endi? Taxminan 300, 320 balki ko'proq ham, balki kamroq ham kelib qolishi mumkin. 40 mingdan taroziga sotilaveradi ekan mana. Kami bor deyilyapti. Dog'olasa nomerlarni so'rab ko'ramiz. Nomer qo'yib ketamizmi? Ayting. 90lik kodi bilan 304 65 65 11. 11. Bizni kanaldan aytsangiz, yo'lida qilib arzon qilib beriladi. Manzilimiz Dang'ara. Mana Katta Ganjiravon qishlog'idan ekan. Bemalol telefon qilib bog'lanaverasiz. Savdolari qizg'in bo'layotgan joylardan olamiz. Mana 16 million buqamizni savdosi bo'layapti. Mana gaplashib turibdi zo'r aka. Mana holatlari. Bo'ylari ham 1.30-1.35 atroflarida chiqadigan buqam. Trigveslariga ham 420 yo bu yoqda o'ynaydigan buqalarimizdan. Murodjon Ispul. 16 million. Sekin yuraveramiz.
Mehşet diye hemen savda zor böyle yaptı. Para pantera. Neç bir bol savdası? Önneçi yarım. Neç bir kaldındı? Bugün iki hemen talgalımız. Bugün iki milyon gibi barakası bu. Oh, yem götüyken. Yaşı var yandı yana bak idiken andan. Şokudan. Hança buldu? 11. 11. Savdası böyle yaptı. Boylariyem. Bırı. 25 halatı da. Bana. Ola para odalar. Ama süt deyken. Eken neç bölü oldu sizdeki? 12 milyon savdası bugün bu kamer bana. Bırı. 25 halatı da. Frekvenslerine 370 kep kaledige mu kalamız. Nömer kaldıramız. 10 milyon. Ha sigarımız savdası bo'pti. O'ng tarafdagi sigarım. Bolasidan o'zcha. Yana bola ha. Bu qora. Bu qona qarang kattaligini. Bu qora. O'ta katta ekan lekin. Regidan 1.35 holatida. Aka necha bo'l savdosi bo'ldi? 16 milyon 300. Mana 16 milyon. 16 milyon 300. Bu qancha bo'ldi? 12.5. Mana sotilgan variantidan 12 milyon 500. Mana shu yerda ham katta buqalar ko'p. Xudo xolasi bo'ladi ham sekin ko'rsataman. Mana gigant buqalar shovozlariga. Bu kimdan ekan? Mana shu buqalarimiz sotilibdi, lekin qanchaga sotilganini to'g'risi hech kim bilmadi. Mana so'raydigan odamni o'zi ham yo'q. Aka, qaysi buqa sizdik? Qora. Qancha bo'ldi? Qanchaga? 12 million 500 narx aytyapsiz. Bo'ldi, mana shu buqamiz mana 12 million 500 tirik vesariga 310 atroflarda keladigan buqamiz. 12 million 500 savdo bo'ldimi? Savdosi bo'ldimi? 11.5. 11 million 500. Mana shu yerda olingan variantlar ko'p bo'ladi. So'rab qo'yamiz. Akala oldingmi? Qancha? Qancha? 15.5 bo'ldi. 15.5 dan? 15.5 bo'ldi ikkovi. 1 2 mana. Mana shu ikkalasi 15 million 500. 15 million 500, munosi 10 million 400. Yaxshi olishdi mana shu ikkalasi. Bunisi kimdan ekan? Bo'lmadi. Nasibsan aka? Aka qancha bo'ldi? 12.5 mana. Katta buqamiz. Qizil qancha bo'ldi? 15 million bo'ldi akalar. Qancha bo'ldi? Aykimiz aytmadi narxlarini. Bo'ldi. 6 million 300 ga sotilib ketyapti. Bunisi qaytib kelyapti. Endi kelyapti. Bo'ldi mana bunisi kelyapti ona. Keldi ketdi degan joyi mana shu yerda bo'ladi. Sekin mana shu kichkinalardan ham so'rayrikchi, bitta ikkita qilib. Polvon qancha bo'lyapti? 7 million savdosi bo'lyapti. 10 milyon kami bor deyotgan mana o'zimizni mesni qizil olalardan mana 10 milyon kami 9 milyon 200 savdosi bo'lyapti. Bitta tortib yuboring oldiga. Mana orqa taraflardan ham bitta ko'rib qo'yaylikchi. 320 trigvislariga yuqoriroq kelib qoladigan buqalarimiz. Nomer qo'yib qo'yamizmi? Ayting. 97 kodi bilan 503 9690. Navbatdagi buqalarni tanishtirishda davom etam. Qizil nech pul bo'ldi? 9 million berilmadi. Bo'chi. 9.5 oma oldi, ketib bir xil bo'lgan yaxshi buqalardan ekan mana. Nomer qo'yib qo'yamizmi? Ayting aka. 90 lik kodi bilan 570 70 56 78 manzil 3 ko'prik. Bo'ldi mana. Bu ham shu 300
20 atrofidagi rasa boqaman deganlarga tavsiya qilib ketamiz. Mana shu zo'r ekan. Bu qizil ham normalni. Bormi yana uyda? 10 ta 15 ta bor ekan. Bugun buqalar yer yorilib buqa chiqib ketdi hamma joyga. Yer yorilib buqa chiqib ketdi bugun. Nechta bir bo'ldi? Buni 87 qilyapti aka. 8 million 700. Savdolar bor, ikkita to'yga rasa tushadigan narsa. To'yga tushadigandana. Kuragi ham bormi? Ikkita kuragi bor. Ikkita kuragi bor mana. Dastlabki ichida mana xudo xolasa. Ha? Bosinglar yigitlar. Dastlabkasi ichida. Dollar, rubl tushib, dollar tushib. Bo'ldi, nomerni aytib qo'ying. 99 ning kodi bilan 606 80 604. Mana shu. Dang'ara o'xshat. Talg'irga ishqvoz bo'lganlarga. Lebojikka dastlabki qilamiz. Bo'ldi, dang'aradan. Bosinglar. Oqjon. Bosinglar. Kalboboni ishlatinglar deng. Ha, bosib turmaydi ko'mirni. Kalboboni ishlatib turinglar deyapti. Qo'shilamiz. Sekin. Uff, degan katta buqalar ham o'ragan aytdi. Buni qarang. O'ta gigant variantdan ekan. Nech pul bo'lyapti? Ahajon. 25 sherigiz. Mana 25 12 million 500 dan bo'ylari ham o'tdi. Keng holatidagi buqalarimizdan ekan. Nomer qo'yib ketamizmi? Ayting. 33 ta kodi bilan necha? 170 81 15 raqamiga telefon qilasiz, lekin toza, sifatli buqalar ekanda. Kurashchi yo'q, ikkitadan ekan. Assa xonasiga kelibdi, boqiy degan, semira degan joyiga kelibdi. Sotilgan variantdan mana shu shvetlarimiz. Ikkalasi 26 ga. Barakasi bo'ldi mana. Zo'r. Olganga ham, sotganga ham nasib qilsin. Holatlari zo'r ekan mana bu qolarni. 400 asroq keladigan bu qolarimiz. 15 million. Kami bor deyapti mana shu qorimizni. 13 million 500 savdosi bo'lyapti qorillari. Rasa katta ekan, lekin rasa xora buqamiz ekanda mana. Mana bu yerda ham o'ta kattalar turibdi mana. Gigantlar. Bu nech pul ekan bu? 15 million 700 savdo bo'ldi. Kurashchi bor, xudo xolasa. Kurashchilarni yorgan mana. Oldilarini ham ko'rib qo'yaylik uni. Zo'r. Nasib qilsin mana. Mana shunaqa hammaga like bosganlarga 10 tadan. Shved nechta pul bo'ldi? Aka sizga 17 yarim. Bizga 17 yarim. Bo'ldi mana, zo'ridan. Bizga 17 yarim. Qirg'izistondan kelgan oqtumshuq. Sariq quloq. Nomerni qoldirib ketamizmi? Ha? Nomer qo'yib ketamizmi? Ayting. 99 ning kodi bilan 397 76 80 4. Mana bu qomiz holatlari. Hurmatli obunachilar, mana Qirg'izistondan tushgan shved buqalarimiz 8 dona sotiladigan buqalarimiz bor ekan. Trigveslariga qancha keladi? 320 dan 400 atroflarida keladigan quyug'i suyug'i mana o'rtasida har xil hammasi. Bo'ylari ham eng kichkinasi 1.20, eng kattasi 1.30-35. Mana shular 1.35 dan ham yuqori holatda ekan. Mana shular 400 dan ham oshib chiqib ketadi. Nech puldan aytasiz bularni? Bularni 8tasi yo'q, 13.5 dan ozgina o'tib beradi. 13.5 dan 8tasiga 13.5 dan narx aytilyapti, ozgina kami bor ekan. Nomerlarni qoldiramizmi? Ular tog'dan tushgan. Tog'dan? Ha, qor tushganlik hisobiga sal past kelgan. Tez o'zgaradi. Ular charchoqda turibdi-da, ha? Charchoqda turibdi. Kuragi yo'q, hammasi kuragi bor. Mana shu ikkalasi bo'lsa kerak, kuragi bor. Hammasi kuragi bor. Ikkita kichkinasi. Ha, ikkitasida yo'q deyapsizmi? O, eng chekadagi ikkitasida kurakchi yo'q ekan. Oltitasi boqishga tayyor holatda ekan. Holatlari ham bor ekan.
ikkitasi to'qol. Ikkita to'qol variantida mana. 13 million 500 dan ozmas kami bor mana. To'qon shahardan-a? To'qon shahardan ko'lamizda. Nomer qoldirib ketamiz. Ayting. 91. 91lik kodi bilan 201 72 72 Telegram, WhatsApp bor-a? Bo'ldi, telefon qilib bog'lanasiz, dastlabkilarni o'rtada hal qilinaveradi. Omad. Bu 17 milyondan mana shu buqalarimizga mana narx aytilyapti. 7 ta dedingizmi aka? 7 ta mana bir joyda. Bo'ylari 1.35, tirigvesiga 450, eng kichkinasi 420 atrofida mana buqalar ham kichkina buqa bas ekan mana. To'qol variantidan gigantlardan. Savdosi qancha bo'ldi aka? 16-16.5 atrofida bo'libdi. Bularchi? 16.5 dan savdo bo'ldi. Quyug'i suyuq 16.5 dan savdosi bo'libdi. Nomer qo'yib ketamizmi? 90. 90lik kodi bilan 707 0047. Yebichi sog'liklari xudo xolasa zo'r bu buqalar, qarang. Asa gigant bo'lib ketadi. Bitta olsa ham dastlabkasi bor. Vodiy bo'ylar mana. İmkoniyatdan foydalanib qoling. 7 million. Barakasi o'chib ketyapti mana. Zo'r. 19 million mana qamiz. Narx aytilyapti, hali yozma savdosi bo'lmadi. O'zi ham ancha gigant ekan. 500 yuqoriroq kelib qoladigan buqalarimiz. Hurmatli obunachilar, biz sizga zo'rlaridan ko'rsatishda davom etaman. 9 million 500. Mana qarang, to'qol variantida ajoyib 300 kilat regresslarga keladigan buqalarimiz. Kurashchilari yo'q. Mana. Nomer qo'yib qo'yamiz aka. Telefon nomer. 93. 93lik kodi bilan 976. 16. 90. Zo'r, zo'r. Yana shunaqa variantidan bor ekan mana. To'qol variantidan zo'ridan. To'qollar yaxshi emanatda. Mana. Bu qancha bo'ldi aka? 10.5 narx aytyapsa, savdosi bo'ladi. 11 million 500 akamiz narx aytibdi. 10.5 savdosi bo'lyapti ekan. Mana, bu ham shu 300 kelar kelmaydigan buqalarimizdan. Savdolar qizg'in bo'layotgan joylarda mana 9 million 300 mana shu Xolmajon akamiz savdolashtirgan buqamiz. Voy, to'polanglar qizib ketdi-yu. Hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha bugun buqalarimiz narx-navolarini yoritdik. Videodagi xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'ragan holatda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Oilangizda tinchlik, totuvlik, xursandchilik bo'lsin. Hamisha to'ylar bo'lsin, tomoshalar bo'lsin. Osmonimiz musaffo. Rahmatjon o'z. Yurtimiz tinch bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.